ko'pchilik tadbirkorlardan eshitib qolaman katta let ekranlar bilbord reklamalarda umuman foyda yo'q reklama berib ko'rdik natija bo'lsa ham unchalik bo'lmadi o'zini hatto qoplamadi deyishadi o'zi tashqi reklama audo reklamalarda ham natija qilsa bo'ladi faqat reklama kreativingizni holati qanday reklamangizda diqqatni torta oladigan birov kuchli offer esda qolarli ibora vizual holati qanday call to actionlar harakatga undash qanchalik darajada kuchli yaxshi ishlab chiqilgan shunga e'tibor berish kerak bo'ladi di savol tug'iladi LED ekranlarga qanday foyda keltiradigan yani, reklama berish mumkin va natijadorligini hamda diqqat qay darajada tortayapti, qanday anal qilsa bo'ladi buning uchun ikkita asosiy usulni aytib beraman birinchisi billboard reklama berish uchun bir emas kamida 3 ta kreativ video yoki rasm tayyorlaymiz har xil offerlardan foydalanamiz dizaynlarni o'zgacha qilamiz maqsad qaysi biri yaxshi natija berishini aniqlab olib test qilishimiz uchun bunda bizga facebook orqali target reklama yordam beradi shu uchala kreativni test qilib arzimagan 5 dollar evaziga bir biri bilan solishtiramiz masalan profilga yoki saytga trafik maqsadida uch kunga yoqamiz eng yaxshi natija bergan kreativni tanlab olib o'shani billbord reklamalarga bersangiz boshqalariga nisbatan natijasi kattaroq bo'ladi chunki onlayn holatda insonlar diqqatni torta oldimi demak oflayn holatda ham insonlarni qiziqtira oladi ikkinchi usul shu uchala reklama kreativlarda 3 xil telefon raqamlardan foydalanamiz narxi bir xil bir biriga yaqin bo'lgan bilbord reklamalarga berib ko'ramiz va analiz qilamiz qaysi bir reklamamizdan qo'ng'iroqlar ko'proq bo'ldi qaysi telefon raqamga o'shasini tanlab olib qolgan ikkitasi o'rniga ham joylashtirib qo'ysak bo'ladi gapni so'ngida sizlarga bitta bepul sovg'am bor bilamizki reklamada kuchli takliflar diqqatni o'ziga jalb qiladigan sarlavhalar juda katta ahamiyatga ega chunki insonlar birinchi o'rinda ko'zi tushadigan maqolangizni oxirigacha o'qishga majbur qiladigan narsa ham mana shu sarlavha hisoblanadida albatta siz ham o'zingizi ishingiz sohangizdan kelib chiqqan holatda kuchli takliflar oferlar sotuvchi maqolalar yozishingiz mumkin va bu orqali yaxshigina daromadga yoki sotuvlaringizni oshirishingiz ham mumkin bung uchun e, maxsus formualar bilishingiz kerak bo'ladi sotuvchi maqolalar yozish formulalarini men sizlarga shu formlani tayyorlab qo'ydim misollari bilan juda ham oson holatda bepul yuklab olish linkiga ega bo'lish uchun kommentarda formula so'zini yozib qoldiring men sizga direktdan yuboraman hammaga omad